Mustaqillik bayramining 30 yillik arafasida Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Millatlar aro munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasida Yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Uning tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Bugungi kunda mamlakatimizda turli millat vakillari ahil inoqlikda yashab, har jabhada mehnat qilmoqda. Tashabbus va imkoniyatlardan foydalanayotir. Mustaqillik yurtimizda yashab kelayotgan barcha millat va illatlar ravnaqi uchun teng sharoit va imkoniyatlar yaratdi. Millatlararo munosabatlarni uyg'unlashtirish bugungi kunda O'zbekiston milliy siyosatining eng muhim va ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylandi. Bayram arafasida tashkil etilgan tadbirda ayni jihatlarga urg'u berildi. Uning doirasida dastlab vatanimiz mustaqilligining 30 yilligi arafasida 2 nafar milliy madaniy markazlar vakillariga davlat mukofotlari topshirildi. Millatlararo totuvlik, vatanimiz tinchligi, do'stlik va qardoshlik aloqalarini mustahkamlashga o'z hissasini qo'shgan respublikamizning turli vazirlik va idoralar xodimlari va milliy madaniy markazlar vakillaridan iborat 23 nafar yurtdoshlarimiz xalqlar do'stligi ko'krak nishoni bilan ham taqdirlanishdi. Butun o'zbekistonliklar eng asosiy bayram mustaqillik tantanalariga hozirlik ko'rishmoqda. Bu yil ayni bayram o'zgacha. 30 yil bu yubiley muddat. Ta'kidlash joizki, Rus milliy madaniy markazi va barcha milliy madaniy markazlar vakillari ushbu qutlug' sanani munosib kutib olish uchun barcha ishlarni amalga oshirishmoqda. Alohida ta'kidlamoqchimanki, bugun prezidentimiz qayerda bo'lmasin, O'zbekistonda nimaiki qilinmasin, bu ko'p millatli xalqimizning birgalikdagi mehnati mahsuli deya gapirishi bizni yanada mehnat qilishga shijoatlantiradi. Milliy madaniy markazlar faoliyatini har jihatdan qo'llab-quvvatlash, ular uchun keng sharoitlar yaratish masalasi milliy qonunchiligimizda ham o'z aksini topgan. Ayni paytda grantlar, ijtimoiy buyurtma va subsidiyalar orqali ularning turli ilg'or tashabbuslari faol qo'llab-quvvatlanmoqda. Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalar qo'mitasining ijtimoiy buyurtmasiga asosan, Oliy Majlis huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan jamiyatda millatlararo totuvlik va do'stlikni hamda tarixan shakllangan bag'rikenglikni keng targ'ib qilish mavzusida e'lon qilingan tanlovda Respublika Turkman madaniyat markazi ishtirok etib g'olib bo'lgan edi. Tadbir doirasida ijtimoiy buyurtma mablag'lariga tayyorlangan milliy liboslar madaniy markazlarga topshirildi. Bu liboslarning biz milliy madaniyat markazlariga berilishi, davlatimiz tomonidan O'zbekistonda istiqomat qilayotgan turli millat vakillariga bo'lgan yana bir hurmatning, yana bir e'tiborning katta subutnomasi deb bilamiz. Shu fursatdan foydalanib chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Ulug' aziz bayram bilan chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Tadbirda so'z olgan milliy madaniy markazlar vakillari do'stlik g'oyalarini tarannum etish, rivojlantirish naqadar muhim masala ekanligi xususida fikr yuritishdi va davlatimiz rahbariyati tomonidan yaratilgan keng sharoitlar uchun o'z minnatdorchiliklarini bildirishdi. Yakunda milliy madaniy markazlar havaskorlik guruhlari tomonidan namoyish etilgan konsert dasturi tadbir ishtirokchilariga bayramona kayfiyat baxsh etdi.